Bu aklını o'zgartirmasak ham biza, buni o'stirib rivojlantirmasak ham biza, hayotda juda ko'p jabhalarda biz orqada qolib ketamiz. Boshqacha qilib aytganda, o'sha hayotni qaysi jabhasi sizni qoniqtirmayapti? Hayotingizdagi har qanday holat, mana ibodatlaringizdan qoniqmayapsizmi? Bu bir. Yozing. Ko'nglingiz to'lmayaptimi mana shu ibodatingizdan? Bundan ham ko'ra yaxshiroq qilsam bo'lardi. Lekin bilmayapman. Nima qilsam ibodatim to'laqonli, ko'nglim to'laydigan darajada o'sha xushu huzu, iymoniy halovat, lazzat bilan bo'ladi deydigan narsa. Ibodatdan boshqa hayotingizni jabhasi, oilaviy masalan er-xotin orasidagi munosabatlarda ko'nglingiz to'lmayaptimi? Munosabatlar to'laqonli emasmi? Yoki ota bola orasidagi munosabatlar. Farzandlaringizdan ko'nglingiz to'lmayaptimi? Yo'inki iqtisodiy ma'noda o'zingizni qilayotgan ishlaringizdan topayotgan daromadlaringizdan ko'nglingiz to'lmayaptimi? Yoki yana boshqa holatlar. Hammasi munosabat bular. O'sha munosabatlaringizdan o'zingizni ko'nglingiz to'lmayaptimi? Aybni boshqalardan, o'zingizdan tashqaridan qidirishingiz bu sizning eng katta xatoyingiz.